Savchenko masalalar kitobining 1.3.29 masalasini yechaman. Savolda demak bu zina ekan. Endi zina degani aynan zina emas, demak tepaga ko'tarilish uchun tekis zina desak bo'ladi, tekis. Shu bu zinadan, ya'ni mashina, avtomobillar ko'tarilar ekan va uning qiyakligi alfaga teng. Qiyaklik burchagi alfaga teng. Endi shu holatda uning tezlanishini toping degan. Tezlanish A teng V kvadrat taqsim R. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda avtomobil mana bunaqa ko'tarilib ketyapti, mana bunaqa ko'tarilyapti. Ya'ni qiyalik bo'ylab yo'nalganda uning tezligi. Mana bu qiyalikka bir qaraydigan bo'lsak, mashina shunaqa ko'tarilib ketyapti V tezlik bilan. Shuning uchun mana gorizontga qanaqadir alfa burchagi ostida V tezlik bilan ko'tarilib ketyapti. Endi bu tezlanishning mana bu V ning ikkita proyeksiyasi bor. Gorizontal va vertikal. Gorizontal proyeksiyasi V kosinus alfa bo'ladi, vertikal proyeksiyasi mana bu yerda hozir mana bu tepaga qaraganda u bizga kerak emas, bizga faqat gorizontal proyeksiyasi kerak. Vertikal proyeksiyasi esa uni yuqoriga olib chiqyapti hozir. Vertikal proyeksiyasi avtomobilning yuqoriga yo'nalgan tezligini bildiradi. Endi A teng oddiygina V kvadrat taqsim R, ya'ni V kvadrat kosinus kvadrat alfa taqsim R ga teng bo'ladi. 1.3.30 masalada esa demak qanaqadir tosh emas, bu yerda snaryad deyilgan. Snaryad to'pdan alfa burchagi ostida otildi. Shu holatda qancha vaqt davomida u, ya'ni snaryad to'pga yaqinlashadi. Endi to'pga yaqinlashadi degani mana, misol uchun mana bu markerda vertikal yuqoriga o'tadigan bo'lsam, qancha vaqt davomida qo'limga yaqinlashadi? Savol. Markerni yuqoriga otdim, mana shu yerdan otdim. Qancha vaqt davomida qo'limga yaqinlashadi? Ko'tarilish davomida qo'limdan uzoqlashadi, tushish davomida esa qo'limga yaqinlashadi. Shuning uchun javob V0 taqsim J ga teng bo'ladi. V0 taqsim J ga teng. Ya'ni ko'tarilish vaqti V0 taqsim J, tushish vaqti ham V0 taqsim J, yaqinlashish vaqti bu tushish vaqtiga teng bo'lib qoladi. Bu faqat shuning murakkablashgan holati, ya'ni gorizontga qanaqadir alfa burchagi ostida otilgan holat. Endi biror bir nuqta, misol uchun mana shu nuqtaga kelgan. Mana shu nuqtada mana bu uzunlik. Hozir mana shu uzunlik nimaga teng? X o'qdagi yurgan uzunligi va Y o'qdagi yurgan uzunligining Pifagoriga teng. Ya'ni L teng L ostida x kvadrat qo'shilgan y kvadrat. Ximiz v x karatiga teng, y'imiz esa v y karati minus gt kvadrat taqsim 2 ga teng. Demak, ildiz ostida ularni hisoblaganimizda mana bu ifoda kelib chiqdi. Ya'ni v0 kvadrat kosinus kvadrat alfa ko'paygan t kvadrat qo'shilgan v0 kvadrat sinus kvadrat alfa ko'paygan t kvadratdan mana v0 kvadrat t kvadratni qavatni tashqariga chiqarsak, kosinus kvadrat alfa plus sinus kvadrat alfa 1 ga teng. Shuning uchun v0 kvadrat t kvadratning o'zi qoladi. Mana bu ikkalasini esa o'zini ko'chirib qo'yganmiz demak. Endi asosiy joyga keldik. Endi biror bir funksiya, bu L t ga bog'liq funksiya. Shu L ning, ya'ni t ga bog'liq funksiya bo'ladigan bo'lsa, e'tibor beramiz. Misol uchun v teng 10 minus 2 ta degan funksiya bor berilgan. Bizga shunaqa funksiya berilgan. Bu funksiyaning kamayishi aniq. Kamayishi aniq nima uchun? Chunki uning hosilasi manfiy. Hosilasi manfiy, bitta hosila olsak minus 2 mi? Minus 2. Ya'ni hosilasi manfiy bo'lsa, uning nima desa bo'ladi? U funksiya kamayishi aniq bo'ladi. Shuning uchun mana bu ichkaridan hosila olib, o'shani manfiy qilib qo'yishimiz yetarli bo'ladi. Ya'ni bu uning kamayish oralig'ini topishga yordam beradi-da. Mana bitta hosila olib 0 dan kichkina qilib qo'yamiz. Endi agar bitta hosila olib 0 dan katta qilib qo'ysak, bu o'sha masofa mana bu uzunlikning oshish vaqtini kelib chiqaradi. Oshish vaqti mana shu uzunlikning oshish oralig'ini hosila olib 0 dan katta qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hozir demak hosila olib 0 dan kichkina qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi hosila olib 0 dan kichkina qilib qo'ydik. Diskriminant bo'ldi, keyin mana bu kvadrat tengsizlikning diskriminantini topdim. Diskriminant topgandan keyin mana bu. Keyin delta timiz nima uchun t1 minus t2 ga teng?
qanaqadir oraliq bor, mana bu yerdan mana bu yergacha taxminan. O'sha oraliq T2 mana bu vaqt. T1 esa mana bu vaqt. Yo'q, bu T1 plyuslik ekan. Demak, T1 mana bu yergacha kelgan vaqt, T2 esa mana bu yergacha kelgan vaqt. Oraliq vaqt topish uchun T1 dan T2 ni ayiramiz, shunda mana bu vaqt kelib chiqadi. Endi bundan tashqari mana bu kvadrat ildizning ichkarisi musbat bo'lishi kerak, to'g'rimi? Shuning uchun sinus alfa ildizosi 8/9 dan katta bo'lishiga to'g'ri keladi.